assalomu alaykum ukrainadagi urushda qancha bola vafot etgani ochiqlandi ikki ming yigirma to'rtinchi yil birinchi yanvar holatiga ko'ra rossiya keng ko'lamli bosqin boshlangandan beri besh yuz o'n to'rt nafar ukrainlik bolalar o'ldirilgan biroq bu yakuniy ma'lumot emas bu haqida ukraina bosh prokuraturasi xabar berdi urush davomida bir ming bir yuz yetmish ikki nafar bola turli jarohatlar olganini qayd etgan bu raqamlar to'laqonli emas harbiy harakatlar sodir bo'lgan joylarda vaqtincha bosib olingan va ozod qilingan hududlarda gijja qurtlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqangi bidek tabletka sirop тиквeны kapsulalar bir oy davomida ichasizlar gijjani bir yuz yigirma xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi garantiyasi bor sankt peterburgda седна площадь садовай o'ttiz ikki naliciyada bor dоставкаmiz mutloq bepul bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodskiy uchinchi выхоddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'rida senterga kirishingiz mumkin Abunoy senter ichiga kirishinglar bilan bueno, o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar o'rganish ishlari davom ettirilmoqda deyiladi bayonotda bildirilishicha bolalarning aksariyati donetsk 498 yuz to'qson sakkizta xarkov uch yuz oltita kiyev bir yuz yigirma to'qqizta herson bir yuz qirq uchta nikolayev to'qson chernigov 72 ikkita va lyukansk 67 viloyatlari jarohatlangan shuningdek 31 dekabr kuni Xerson shahridagi janglar oqibatida 11 yoshli bola halok bo'lgan 9 yoshli bola yaralangan donetsk viloyati pokrovsk shahriga qilingan raketa hujumi natijasida 13 yoshli qiz yaralangan ximelinski viloyati shaharning o'qqa tutilishi oqibatida esa o'n yetti yoshli qiz jarohat olgan eslatib o'tamiz rossiya bosqinchilarning yirik raketa hujumlari ortidan ukrainada birinchi yanvar motam kuni deb e'lon qilingan